Rabbimiz Allah Subhanahu ve Taala'ya hamdü sanalarımız bulsun. Siz bilen bizge iman nimetini verdi. Akıl nimetini verdi. Ve tanemizge sağlık, selametlik verdi. İlimge muhabbet verdi. Ve bunge imkaniyetler verdi. Bu nimetlerini senep adage yeter miyiz? Şükrüne, şükrüne beca kettirişini Allah hammamızge nasip etsin. Ana o'sha ne'matning shukrlaridan biri shu ne'matdan unumli foydalanish va uni to'g'ri tasarruf qilish hisoblanadi. Alloh bergan umrda Alloh norozi bo'lgan ishga uni sarflash, otadan pulni olib otaga qarshi sarflash degan gap. Shuni qaysi insonning vijdoni shuni ko'taradi. Otangiz siz uchun hamma narsani hozirlab sizga pul ham bergan, qo'lingizga imkoniyat bergan, siz ise o'sha imkoniyatni otaga qarshi ishlatyapsiz. Bu nihoyatda og'ir nonko'rlik bo'ladi. Kufr shuning uchun o'ta og'ir qattiq gunoh hisoblanadi. Chunki u Alloh bergan ne'matga kufronalikdir. Alhamdulillah siz bilan bizga Alloh bergan iymon ne'mati bugun mana iymon, ilmga bo'lgan rag'bat, imkoniyatlar siz bilan bizni bugun mana shu joyda Allohning baytida jamlab turibdi. Masjid ham nihoyatda go'zal, nihoyatda qulay. Lekin Rasul akram alayhissalotu vasallam habibimiz sahobay kiromlarga dinni o'rgatganlarida ularga xizmat qilgan masjid bir qanday edi? Ko'z oldimizga bir keltiraylik. U masjid taxminan kattaligi shu masjidchalik bo'lsa kerak, bundan kichikroq yo'q, mana shu atrofda. Lekin ustunlari xurmoning yog'ochlaridan, shifti ham xurmoning navdalaridan, yaproqlaridan edi. Biroz ko'proq yomg'ir yog'sa, chakka o'tib pol yer loy bo'lib ketardi. Chunki yer ham mayda toshdan iborat edi. Qum ham emas. Qum ham sal yumshoqroq bo'ladi. Haso deb qo'yadi, mayda tosh. Hozir shibyonka deymizmi? Mayda shag'al. Mayda shag'al. Qum aralash mayda shag'aldan iborat edi yer. Bunaqa nihoyatda eng zamonani oldi bo'lgan gilam yo'q. Issiq joy va hokazo yo'q. Issiq sovuq sharoitini to'g'rilashning ilojisi yo'q. Lekin mana shu makon, mana shu masjid butun insoniyatga hidoyatning hidoyat ziyosini, ilohiy nurni taratuvchi markaz edi. Sahobay kiromlar ana o'sha joyda turib yetishganlar. Ana o'sha madrasai Muhammadiyani bitirib insoniyatga yetakchi bo'lganlar. Ilm mana shunday narsa. Ilm hosil qilinadi. Uni tanaga singdirasiz, hayotga tatbiq qilasiz, inson barkamollashib boraveradi. O'sib boraveradi va o'z-o'zidan u ham boshqaga foyda beradigan shaxsga aylanib boraveradi. Lekin inson mana shuni o'zi sezmay qolishi ham mumkin. Xuddi yoshi ulg'ayganini inson sezmagandek, ma'naviy kamolotni ham inson o'zi sezmay ham qoladi. Ilm majlislarida qatnashib, ilm olib yuraversa, inson o'zi bilmagan holatda, o'zi sezmagan holatda ulg'ayadi. U ruhan, ma'nan kamolotga erishadi va oldindagi inson bo'lmaydi endi u. Endi u kamolotga yaqinlashgan inson hisoblanadi.